Kulini solib xor qilganingizni hali esimdan chiqarganim yo'q. Sizni kasofatingiz bilan Sizni kasofatingiz bilan o'z nevaramni o'ldirtirishimga oz qolgan. O'ldirishimga oz qoldi. Siz tufayli u qancha azob chekdi. Siz tufayli u qancha azob chekdi. Uni sotgansiz, xor qilgansiz. Siz sotgansiz, xor qilgansiz. Yo'qotmoqchi bo'lgansiz. Yo'qotmoqchi bo'lgansiz. Bu ishlaringiz, yolg'onlaringiz meni esimdan chiqmaydi. Ishlaringiz, yolg'onlaringiz hali meni esimdan chiqqani yo'q. Ey mashalloh. Hech qachon yuragimdan chiqib ketmaydi. Chiqmaydi. Siz umuman meni ko'zimga ko'rinmang. Siz endi umuman meni ko'zimga ko'rinmang. Shu uyda yashayotganingizga shukur qiling. Shu uyda yashayotganingizga shukur qiling. O'rningizni biling. O'rningizni biling. Agar Samodil o'rtaga tushmaganda, Agar nabiram o'rtaga tushmaganida, allaqachon sizni bu yerda- allaqachon sizni yo'qotgan bo'lardim. Siz meni uyimga begonasiz. Uyimga begonasiz. To'xtab, Yo'q. Men yaxshi bo'lsa deyuvdim-da.